assalomu alaykum hurmatli uzatuvchilar uz Uç chirangal jamoasi tomonidan navbatdagi chizmamizga video izoh berib o'tamiz bugungi mavzuyimiz radiatorni tizimga ulashdagi issiqlik tarqatish farqi haqida bo'ladi e, oltita radiator misolida chizmamiz ko'rsatilgan e, yuqoridagi uchta radiatorimiz yani demak ikki tomonlama ulanish tizimi bo'yicha pastdagi uchta radiatorimiz bir tomonlama ulanish tizimi bo'yicha foiz ko'rsatkichlari bilan chizmada ma'lumot berilgan yuqoridan boshlaymiz chap tarafdan birinchi radiatorimizdan demak yuqoridan podacha ulanyapti pastdan обратно bo'lib qaytib chiqib ketyapti ya'ni bir tarafdan kirib ikkinchi tarafdan chiqib ketish ho'p yuz foiz ko'rsatkich diagonal ulanish hisobiga aynan shu ko'rsatkichga ega bo'lar ekanmiz bunday ulanish juda ko'plab xonadonlarda uchraydi отопление tizimida ayniqsa естественный sirkulyatsiya shaklida yasalgan отопление tizimlarida aynan xuddi shu uslubda radiatorlar ulanadi sun'iy tizimda ham uchrab turadi lekin demak to'qson foiz holatda естественный sirkulyatsiya tizimida aynan shu holat bo'yicha ulanadi ikkinchi radiatorimizga o'tamiz sakson sakkiz foiz ko'rsatkichga egaemak pastdan ulanyapti pastdan chiqib ketyapti aynan bu ko'rinishda esa demak sun'iy tizimda radiatorlarimiz aynan shu ko'rinishda ko'proq ulanadi leningradka uslubida aynan shunaqa e, ulanish bo'yicha radiatorlar sistemaga qo'shiladi ho'p maksimal darajada demak sakson sakkiz foiz ko'rsatkich bilan bu radiatorimiz ishlash imkoniyatiga ega bo'lar ekan uchinchi radiatorimizga o'tamiz pastdan ulanyapti yuqoridan chiqib ketyapti no an'anaviy demak ishlatish E, tarzi deyarli bunday uslubda radiatorlar ulanmaydi hop kamdan kam majburiy holatda ulanmasa e, demak odatiy hayotda bunaqa tizimda ulanish uslubi uchramaydi shunday bo'lsada sun'iy tizimda de, demak ishlash imkoniyati bo'ladi bunday ulanishni ественно циркулatsiada bu holatda ulanganda sistema ishlamaydi e, demak pastki qatorga o'tamiz pastki qatorda birinchi radiatorimiz to'qson yetti foiz ko'rsatkichga ega e, yuqoridan ulanish pastdan chiqish bu holat ham juda ko'p uchraydi естественно sirkulyatsiya tizimidagi e, sistemalarda aynan shu holatda ham juda ko'p radiatorlarimiz ulanadi e, ko'rib turganingizdek yuqorisida yuz foiz ko'rsatkich pastda to'qson yetti foiz ko'rsatkich ikkalasi ham e, demak tabiiy o'zi aylanadigan sistemalarda mana shu uslubdan foydalaniladi aynan ikkala uslubdan boshqacha ulab bo'lmaydi ko'rib turganimizdek foiz ko'rsatkichlari ham eng yuqori ko'rsatkichga ega bo'lgan ulanish tizimi aynan shu ko'rinishda bo'lar ekan keyingi radiatorimiz esa yetmish sakkiz foiz ko'rsatkich bilan turibdi ya'ni pastdan ulanyapti yuqoridan обратко qaytib ketyapti bu ko'rinishda ham sistemada radiatorlar ulanmaydi kamdan kam majburiy holat bo'lmasa sun'iy tizimdagina bunday ulanishda radiatorlarimiz ishlash imkoniyatiga ega bo'ladi ho'p oxirgi radiatorimizga o'tamiz yetmish sakkiz foiz ko'rsatkich bilan turibdi demak e, de pastdan kiryapti de, pastdan chiqyapti bu radiatorlarimiz maxsus shunday kirish chiqish yo'liga ega bo'ladi e, коллекторный sistema orqali ulanadi ya'ni теплый пол uslubida sistema qilinganda отопления sistemasi qilinganda aynan shu ko'rinishda radiatorlar e, ulab olinadi hurmatli kuzatuvchilar mana bugungi chizmamizda radiatorlarimiz quvvati haqida ma'lumot berib o'tyamiz ya'ni radiatorlarimizni qanday holatda ulansa qancha quvvatga ega bo'lishligi haqida ma'lumot berib o'tdik ma'lumotimiz demak bu biz tarafdan o'ylab topilgan ma'lumot emas asoslangan ma'lumotlar internet tarmog'idan olgan holatda biz faqat mana sharhlayapmiz demak o'z fikrimizni bildirib o'tyapmiz o'zbek tilidagi kontent sifatida eslatma tarzda aytib o'tak uz jamoasi demak e, xonadonlar uchun har xil turdagi kotеllar yasaydi shu e, bilan bir qatorda отопление tizimlarini ham yasab beramiz e, bu soha bizga juda yaqin e, aynan amaliyotda ham biz e, demak kotel yasab отопление tizimlarini yasab beramiz va har xil holatlarga duch kelamiz bundan tashqari demak temirchilik sohasidagi barcha turdagi mahsulotlarni yasaymiz darvoza peria reshetkalar va hokazo demak videomiz shu bilan o'z nihoyasiga yetdi hurmatli kuzatuvchilar sog' bo'ling salomat bo'ling keyingi videolarda uchrashguncha omon bo'ling